Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Tuhmatga qolganlarga bag'ishlanadi. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Azizlarim, bu mavzuda juda ko'p yozilgan. Men ham qayta-qayta yana shu mavzuda yozgim kelaveradi-da. Bu mavzu ayollar mavzusi. Hayotimda o'zim guvohi bo'lgan. Ayollar taqdiri bilan bog'liq, aldangan, adashgan ayollar haqida bir turkum hikoyalar yozishga qaror qildim. Qahramonlarimning barchasi siniqqina ko'nglini, kemtikkina baxtini, farzandlari to'ldirib, hayotda o'z o'rnilarini topib ketishgan. Lekin shu o'rinni topguncha shunaqa qilib Bobru singlim keldi odamlar. Avgustning salqin tongida ufqdan ko'tarilayotgan quyosh zarrin nurlarini ayayotgandek sekin asta siqimlab-siqimlab socha boshlagan mahalda tong sukunatini ayolning yolvorib yig'lagan ovozi yu erkakning darg'azab o'shqirig'i buzdi. Bu ovozlarga o'rta yoshlardagi ayolning uva solib yig'lagancha Ovozingni o'chir juvormak o'chir degani qo'shildi. Kechagina 3 uy naridan kelin tushirgan xonadondan eshitilayotgan shovqin suronni eshitib, darvozasidan chiqib borishni ham, bormaslikni ham bilmay turgan qo'shnilar, janjal bo'layotgan hovlidan chiqib kelayotgan odamlar u manzarani ko'rib toshday qotib qolishdi. Nahotki, yo'g'i. Qo'shilar Vada vohid qilib. Yaxshi niyatlarini necha yillar yuraklarning to'rida saqlab quda ko'rishuvdi. Shahnoz. Axir Shahnoz kechagina izzat ikrom bilan kelin qilib olib ketilgan Shahnozni kuyov bo'lmish Rahmonjon yerga sudragancha tortib kelar. Shahnoz bosh yalang, oq surib ko'ylakda zor-zor yig'lar. Aftidan So'z demoqqa na holi, na shijoati bor edi. Ularning ortidan esa Rahmonning onasi, Rafoat xola, otasi Rashid aka va yana bir necha xotin xalaj, kimdir Rahmonni shashtidan qaytishga undab, yana kimdir tomoshabin qo'shilarni koyigancha ergashdi. Shovqini eshitib kechagina kelin chiqqan darvoza ham ochilib, darvozadan Shahnozning akasi Nosir va otasi Ahmad aka chiqishdi. Nosir singlisini sudrab kelayotgan Rahmon va unga ergashib kelayotganlarni ko'rib, rangi quv o'chdi. Ahmad aka ham qaltiroq tutib o'tirib qoldi. Ularning ham ko'zida, qo'shilarning ko'zidagi o'sha savol. Nahotki, faqat qo'shilarning ko'zida hayronlik va tushunarsiz bir ifoda. Shurlik aka va otaning ko'zlarida esa dahshat, uyat va qo'rquv. Rahmon Nosirning naq oyog'i ostiga olib kelib tashladi Shahnozni. Jo'rajon, ol singlingni. Singling nomussiz chiqdi. Rahmon Nosirning ko'ziga istehzo va nafrat bilan xansiragancha qarab aytdi bu so'zlarni. Rafoat xola o'g'lining yuziga shapaloqlab urgancha yig'lamsiragan ko'yi dedi. Voy juvormak, axir doktorga ob boraylik. Baqirma, juvon o'lgur baqirma. So'ng Rashid aka yuzlandi. Qo'shni, bu yer yutkurni ushlab qola olmadim. Hali hech gap aniqmas. Darvozadan chiqib kelgan Shahnozning onasi Rajabxon opa bir eriga, bir qudasiga, bir yerda tuproqqa qorishgancha yotgan qiziga qaradi-yu, xushini yo'qotdi. Rahmonjonga so'z kor qilmadi. Shahnozni tuproqqa qorishgan qo'yi tashlab, bu darvozadan uzoqlasharkan Nosirga dedi. Agar ozgina g'ururing bo'lsa, to'y xarajatlarini qaytar. Qaytarmasang ham o'zing bilasan. To'plangan qo'ni-qo'shni hali to'yning ortini yig'ishtirib ulgurmagani sabab to'yxonada qolgan qarindosh-urug' barcha so'zsiz yerga boqqancha jim turishar. O'lik sukunatni faqatgina Shahnozning xursinib-xursinib yig'lashigina buzardi. Yo'q.
sutning qoraligiga ishonish qanchalik mushkul bo'lsa, Shahnozning nomusini asrolmagan yengiltakligiga ishonish shunchalik mushkul edi. Qoramag'izgina, dilbargina bu qiz bolaligidan a'lo o'qishiyu xulqi, odobi bilan ajralib turardi. Biroq Shahnozning baland kulgani tugul, baland ovozda gapirganini eshitmagan. Mahalla ko'y, o'qituvchilar bu qizni barcha qizlarga namuna qilib ko'rsatishardi. Maktabni bitirib, meditsina bilim yurtiga o'qishga kirib, birinchi kursni bitirganidan eshikdan sovchargani yo'q. Yaxshi qiz mahallasidan ortmas degan gapi bor momo bobolarimizning. Bo'yi yetgan yigit borki, kelin qilish taraddudiga tushgan borki, barchaning orzusi Shahnoz edi. Shuncha xaridor ichidan uch eshikkina narda turadigan Rahmonni ma'qul ko'rishdi. Ahmad aka va Rajabxon opa. Ko'zdek qo'shni bo'lsak, bolaligidan kelin qilaman derdi Rafoatxon deya Rafoat opa olib kelgan dasturxonni olib qolgan edi Rajab opa. Ahmad aka haydovchi bo'lib ishlar, og'ir yuk mashinasi, kamaz, refrigeratorda butun sobiq ittifoq bo'ylab yuk tashirdi. Oyning 15 kuni uyda bo'lsa, 15 kuni yo'lda, xizmat safarida o'tardi. Tabiatdan og'ir bosiq, joy-joyi bilan qattiq qo'l, to'g'ri so'z bu insonni qo'ni-qo'shni ham, qarindosh-urug' ham hurmat qilishardi. Ayoldan bu yangilikni eshitgach ko'z oldiga o'g'lining sinfdoshi, shoshqaloq va jahli tez, bir oz beandisharoq Rahmon keldi. Rahmonni endi bilibdimi? Bolaligidan Nosir bilan tepishib katta bo'lishdi. Shu bolalikda ham o'spirinlikda ham sal gap qotsa, oxirga yetmay turib qaror chiqaradigan, yuzingda ko'zing bormi demay gapirib tashlaydigan odati bor edi-da bu bolaning. Shu sabab sovchilar kelib ketgandan keyin shoshilmadingmi biroz xotin dedi o'ylanib. Endi dadasi bolaligidan shu qo'shnim og'iz solganda tinch, sarishtalik, farishtalik ro'zg'orda dadasi, yana o'zingiz bilasiz. Turmush qurganlardan bo'yog'i ro'zg'orning barcha tashvishi, bolalar tarbiyasini o'z zimmasiga olgan ayoliga qarab, Adham aka, umrim yo'lda, safarda o'tdi. Ayolimning yelkasiga shuncha yil barcha tashvishni ortib qo'ydim. Endi shu oilani ma'qul ko'rgan bo'lsa, bilarda bir yaxshiligini. Bejiz mastur deya o'yladi-da, indamay qo'ya qoldi. Tez orada to'yni ham o'tkazishdi. Endi esa oilasini halol mehnati ortidan bekam tutib, havas qilgulik uy-joylar qurgan, 6 farzandning barini o'qitib, hunar egasi qilgan Ahmad aka hozir keng yelkalari bukchayib, baland bo'yli baquvvat gavdasi cho'kib qolgandek edi. U shunchalik ayanchli, najottalab qiyofada yon atrofga javdirab qarardiki, ko'rgan odamning rahmi kelmay iloji yo'q edi. 6 farzandning kenjasi Shahnoz hammaga suyumli edi. 2 aka, 3 opaning ardog'ida, ota-onaning e'tibori va izzatida edi. Axir u shunga arzigulik qiz edi. Shaxt bilan ketib borayotgan Rahmonning ortidan Nosir o'tinch va alam mujassam ovozda qichqirdi. Rahmon, Rahmon qayt jo'ra. Rahmon to'xta. U to'xtamadi. Ortidan yugurgancha yetib, ikkala qo'li bilan yoqasidan tutgancha, "Bolam, o'ylab ish qil bolam" deya yolvorayotgan onasining qo'lini yoqasidan ajratib ortiga Nosirga, so'ngra hamon yig'layotgan Shahnozga nafrat bilan bir oz qarab turdi-yu, burilib tez-tez yurib uyiga kirib ketdi. Nosir yerda yotgan Shahnozni qo'lidan bir siltab turg'azdi-da, hamon toshday qotib turgan qo'shnilarga qarab o'shqirdi. "Nima? Kir hammay uyinga. Nimani tomosha qilasanlar? Mana bu..." Nosir singlisining yuziga quloch kashlab chunona mush tushirdiki, sho'rlik qiz chinqirgancha uchib tushdi. "Mana buni tomosha qilyapsizlarmi?"
Nasir, quyundek yerda yiqilib yotgan Shahnozning ustiga bostirib bordi-da, ayamay duch kelgan yerga tepa boshladi. U alam bilan: "Mana ko'ringlar, tomosha kerakmi? Ko'ringlar mana, mana!" deya baqirardi. Xushini yo'qotgan Rajab opani ichkariga olib kirgan xotin Halaju qo'shilar kelib, harchand urinishmasin Nasirni to'xtatib bo'lmasdi. Ahmad akasi hamon yerda cho'kkalab o'tirgan ko'yi qo'llari bilan yuzini berkitgancha qimir etmay o'tirardi. Bir amallab Nasirning oyoqlari ostidan qora qonga belangan singlisini ajratib olib, uyga olib kirishdi. Peshinga yaqinroq Nasir Jiguli rusumli jigarrang mashinasida yonida xotini, orqa o'rindiqda yuz ko'zi Mamatoloq Shahnoz va o'rtancha singli Shohista ammasi Dildora xolar bilan bir yoqqa chiqib ketib, shomga yaqin qaytishdi. Najot tilab o'ziga javdirayotgan akasi va yangasi qarab, Dildorxon yuragi ezilsa-da, o'zini qo'lga oldi. Sud meditsina ekspertizasidan o'tish uchun tuman ichki ishlar bo'limidan yo'llanma kerak ekan. Yo'llanmani boshliq qo'l qo'ygach berishar ekan. 2-3 kun avvoragarchiligi bor ekan aka. To'g'rixonada ishlaydigan tanishim bilan gaplashdim. Ertaga olib kelinglar dedi. Bugun kechroq boribmiz. So'ng bir akasiga, bir yangasiga, Nasirga qaradida xo'ngrab yig'lab yubordi. Shahnozning qanaqaligini bilamiz-ku hammamiz. Balkim ayib o'zidadir axir. Namuncha xuddi rostdan ham Shahnoz aybdorday boshlaring egilib o'tiribsizlar axir. Ey insonlar, hali shoshmay tursin. Doktordan o'tkazay, sudga berib. Gulday jiyanimning obrosini to'kkani uchun u itning boshiga itdan battar kunni solmasammi? Ammaning yig'isini kutib turishgan ekan, xonadondagi barcha ayollar uvvos tortib yuborishdi. Bo'ldi, bas qilinglar. Hozirgacha uni chiqmagan Ahmad akaning ovozini eshitib, hamma jim bo'ldi. Ahmad aka so'rining chetida ko'zlari bir nuqtada qotgancha o'tirgan qizi, suyukli qizi, kenjasi Shahnozning ro'parasiga borib, uning yuzini kaftlari orasiga olib o'ziga qaratdi. Dadajon, shurlik qiz ko'karib, ichi qontalash bo'lib qizarib yotgan ko'zlarini yerdan olib padariga qaradi-da. Shu kun hisobiga birinchi marta gapirdi. Dadajon, menga yordam bering dadajon. Meni qutqaring dadajon. O'ldiring meni. Lekin ishoning dada. Yuzingizni yerga qaratguvchi harakat tugul xayolga bormaganman dada. Dadajon. Qiz o'zini otasining bag'riga otgancha o'kirib yubordi. Ahmad aka qizini bag'riga bosgancha yum-yum yig'lardi. Ertasiga viloyat tug'ruxonasidan Dildora va Shohista haqiqatda Shahnozning bokiraligini tasdig'ini bilib qaytishdi. Ammo Rahmon pul bilan bitirishibdi-da ishni. Jurasining bu javobi Nasirni endi butkul jonidan o'tdi. Tishlarini g'ichirlatgancha qo'lida tutab turgan sigaretani cho'g'ini qo'llariga bosdi. Jismoniy og'riq bilan ruhiy og'riqni yengishni istardi u. Lekin Rahmonning oldiga bormadi. Ayvondagi ikkita novvosni azim qassobga naqdga sotdi. Xotinining bo'ynidagi tilla zanjirni adol tilla furushni chaqirtirib arzonga bo'lsa ham sotdi-yu, pulini olib to'g'ri Rahmonning uyiga bordi. Yuzida hali hamon g'azab, nafrat va qandaydir dard aks etib turgan jo'rasi bilan ko'ziga tik qaragancha qo'l berib so'rashdi-yu, chap qo'lida ushlab turgan pul solingan yelim paketni unga tutqazdi. Bundan so'ng biz sen bilan begonamiz jo'ra. So'ng ortiga shart burilib tez-tez yurgancha darvozasiga kirib ketdi. Rahmon qo'lida pul solingan paketni ushlagancha yerga qarab turardi. Xayoldan nimalar kechgani esa bizga sir. Endi Rajab opa bilan Rafoat xola ko'cha-ko'y, maraka mavridda yuzma-yuz kelishdan qochishardi. Ahmad aka deyarli ko'chaga chiqmas, darvozasidan chiqsa ham uzoqdan birov kelayotganini ko'rsa qaytib ortiga kirib ketardi.
Rashtaka bilan bir marta to'qnash kelib qolishdi. Ahmad akaning ko'zida mung, istirob, Rashid akaning ko'zida uzr, azob. Yordan o'tib ketayotgan Ahmad akani yengidan ushlab to'xtatdi Rashtaka. Ahmadjon, ukam, Shahnozning pokligiga aslo shubham yo'q, ammo bu noqobil. Rashtaka ko'zini artdi. Ahmad aka churq etmadi. Yosh to'lgan ko'zini yashirish uchunmi? Yoki sobiq kudasiga qarashni istamadimi? Yoniga qaragancha qo'lini ko'ksiga qo'yib xayrlashgandek bosh irg'adi-yu burilib ketdi. Mingta odamda mingta til bo'lsa, ming xil gapiradi deganda. Ming xil gapning 900 o'xshasa, orasida o'xshamagani aks ham bo'ladi deganda. Shu aks gaplar Shahnozda ayib yo'q deguvchilarga aksincha gapirib, endi o'qishda domlalarimi, kursdoshlarimi, shamol bo'lmasa daraxtning uchi qimirlamas deguvchilarning gapi Shahnozning oilasidagi barchani ezgandan ezdi. Cho'ktirgandan cho'ktirdi. Ayollar kuchini ko'z yoshdan olissa, erkaklar Ahmad aka, Nosir va ukasi Nodir ich-ichlaridan ezilishardi. Tug'ilgan kunida sovg'a qilib katta qizi olib kelgan matoni Rajab opa ma'yusgina jilmayib silab, so'ng qiziga kafallik olib kel menga bolam, chidolmayman bolam deb yig'laganiga tosh yurak ham erirdi. Lekin tosh tillar, tosh so'zlarni ota berishlarida da tosh bo'ron qilgan yangliq. Shahnoz esa ishiga borib kelib yurardi. Nigohlarda dard qotib qolgan, o'ychang bo'lib qolgan edi. O'zi ishlaydigan viloyat kasalxonasi jarrohlik bo'limining butun kollektivi kasalxonada uni taniydiganlarning barchasi uni ma'nan va ruhiy qo'llab-quvvatlashsa-da, bu yerda ham tosh tillardan yog'ilgan toshlar boshga tegardi. Oddiy tushunmovchilik ortidan gap talashgan farrosh ayol unga ukkinikidek yoqimsiz ko'zlarni tikib, "Sen menga gapirma, bildingmi? Iffatini saqlolmagan yuzsiz" dedi. Barcha hamkasblari bu rushqoq, tili zahar ayolni talab cho'kib tashlashsa-da, Shahnozni himoya qilib farrosh ayolni hatto rasman tartibga chaqirishga erishgan bo'lishsa-da, qiz sho'rdik bir necha kun o'ziga kela olmay yurdi. Alamini ko'z yoshdan oldi. Bo'lim boshlig'i, viloyatdagi yetakchi jarroh Mansur Mo'minovich o'sha kuni uni xonasiga chaqirtirdi. Birinchi qism tugadi. Davomi bor. Muallif Zayl Layla Mustafa Sayar. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.